tun pardasi ochilar asta, chiqib kelar sahnaga quyosh. Kelinchakdek bo'lib orasida gul salomdan ko'taradi bosh. Hayotning har lahzasi go'zal, umrning har dami g'animat. Hovli go'yo artilgan chinni, yo'llar go'yo yuvilgan oynak. Qutlash uchun yangi bu kunni el oyoqqa turar jonsarak. Qaymoq isi yayratar tanni, dasturxonda issiq kulchalar, suv bosgandek qahroq o'zanni, odamlarga to'lar ko'chalar. Asli hatto go'dak emizmoq barobardir og'ir yumushga. Oshqarlar yuraklar qaynoq, birov ishga, birov o'qishga. Duch keladi yuzlab chehralar, ko'pin qaytib ko'rmoqlik mahol, ular dilga yaqin naqadar, shuning o'zi tuganmas iqbol. Hayotning har lahzasi go'zal, umrning har dami g'animat. Barchinoylar nigohida sir, alpomishlar ko'zida yashin, yoshlik qaytar qalbga sochib nur, eslaysan ilk sevgi odashin. Bir mahallar berishgan salom, endi esa olishar alik. Tillarida duo, xush kalom, saodatdir hatto keksalik. Kulib turgan munchoq ko'z bola, tinchlik so'zini solar yodingga. Sochlaringdan erib oqtola, intilasan yana oldinga. Bu yurtda alp chinorlar o'sar, ko'k gumbazlar o'ngu so'lingda. Bir azaga kirib o'tsang gar, so'ng o'nta to'y uchrar yo'lingda. Bosh ko'tarmas kimdir ishidan, kimdir o'ylar ulug' bir reja, yana sirli orom qushiday qo'na boshlar yurtimga kecha. Hayotning har lahzasi go'zal, umrning har dami g'animat. Bugunidan el ko'ngli to'lib, ertangi kun uchun to'plar tosh. Anvar shoir charchog'i bo'lib, tog' ortiga yon boshlar quyosh. Hayotning har lahzasi go'zal, umrning har dami g'animat.